Kust oshi ta'mi, mazasi va albatta ko'rinishi bilan olamga nom taratgan oshpazlar yurti sanalgan bu ko'hna kentga kelgan borki, tashrif qog'oziga aylangan mazkur taomni iste'mol qilmasdan ketmaydi. Qolaversa, kustliklar borki, ular oshni maromiga yetkazib tayyorlashadi. 64-Xalqaro gullar festivali doirasida o'tkazilgan osh chempionatida esa havaskor osh tayyorlashga qiziquvchilar mahoratini amalda sinovdan o'tkazildi. Unda asosan tumandagi korxona va tashkilotlardan nomzodlar ishtirok etishdi. 64-Xalqaro gullar festivali tashkil etilayotgan osh musobaqasida biz Chevrolet osh markazi nomidan kunjutli va zig'ir yoshiga osh damlashni niyat qildik. Sababi qolgan oshpazlardan farqimiz shundaki, biz o'zgacha yangi uslubda Farg'ona vodiysiga osh olib kirdik. Aynan bu kunjutli va zig'ir oshimizda qandli diabet kasalliklariga, asab kasalliklarini tinchlantirishga hamda hazm qilishga mo'ljallangan osh hisoblanadi. Hamda buni issiq kunlarda mana shu 30-35-40 daraja issiqda ham yesa bo'ladigan osh hisoblanadi. Shifobaxsh osh hisoblanadi. Bular 25 yillik tajribaga ega oshpazimiz hamda 5-avlod hisoblanadi. Oshpazlar sulolasidan. Taomni hamma ham tayyorlashi mumkin, biroq tayyorlashda ham mehr bilan, dasturxonga tortishda esa yuqori did bilan bezatish juda ham muhim. Bu uning avvalo kishining yuksak madaniyatga ega ekanligini ham belgilab beradi. Jarayonlarni kuzatish uchun kelganlar ko'pchilikni tashkil etadi. Malika Narang ham mazkur festivalni ko'rish uchun kelgan. U Hindiston davlatidan tashrif buyurgan. Kuzatishim natijasida shunga amin bo'ldimki, har bir oshpaz o'z ishini qunt bilan bajarmoqda, deydi u. Assalamu alaikum, Shirali, Uzbekistan, Khalgi. I am Malika Narang. I have come from India to see beautiful flower festival, and today I have come to see Osh festival choose, and I am enjoying to see so many different varieties of pulao, and it is a national food of Uzbekistan, pulao. So I am having a great time. It's really wonderful to see live pulao, and it's good. I wish you all the best, good luck, and you have a great success in this festival. My best wishes. God bless you all. Thank you. No, this is for the first time. In India, we don't have such kind of festivals. So this is for the first time I am looking. And I am having great time enjoying this festival. I wish you all good luck for this festival. No. Thank you. Chempionat 5 ga yaqin yo'nalishlarda olib borildi. Hay'at a'zolari har bir jarayonni, jumladan o'choqqa o't yoqishdan boshlab taom to tayyor holga kelguniga qadar bo'lgan holatlarni kuzatib borishdi. Necha kilo oshlamdi? 30 kilo oshlamlayapti. Bu yerda mana ustida ko'ryapsiz. Bedana tuxum, chesnok, go'sht, ana bedana tuxumi ham bor, uzi ham bor. Bedana o'tagan bor. TTB xodimlari tayyorlab berishdi, xudo xolasa. Glavvrachga rahmat, hokimiyatimizga rahmat. Xalqimizga mana shunchalik shunaqa qilib osh tarqatib beryapti. Bu oshni borib kasallarga baynisida tarqatamiz, xudo xolasa. Mazkur festival oshpazlar mahoratini sinash barobarida ular o'rtasida sog'lom raqobatni kuchaytirishga ham xizmat qiladi. Bu esa o'z navbatida festivalning yildan yilga nufuzi oshishiga zamin yaratadi. Yana muhim bir jihati, tayyorlangan oshlar tumandagi yakka yolg'iz boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan oilalarga ehson qilindi.